Yaxshi. Bu yog'i ham olib qo'yaylik, qani? Og'abiy, nima bo'lyapti? Qani ishlar? Qani Ibrohim, ishing nima bo'lyapti? Nima bu loyiha? Qanaqa loyiha? O'yin. O'yin. Xo'p, mana bu tugmani o'ng tomondagini bossang nima bo'ladi? Chapga qarab yuradi. Chapga qarab yuradi. Chapga bossang? O'ngga qarab yuradi. Qani bosib ko'rchi? Yaxshi, zo'r. Sizlarda nima bo'lyapti? Bu qoldimi? Ha. Уже realga o'tadi. Azim botsan men. Tinch. Madina nima bo'lyapti? Hozir ishlayaptimi? Qani, ishlatingchi. Tugatmadimi? Qachon tugaydi u? Keyingi darsmi? Qani, Sevinch? Ishlayaptimi? Xohlagancha gapirib tashlasak bo'ladi, fonga musiqa qo'yib yuboramiz. Nag'izmi, Kamron? Nag'iz emas ekan buniki. Mag'izmi unda? Yo'q, tegmasdan yondiryaptim, qara. Eski kod-ku. Altdan o'zim kodim yozib kelganman. Biroz chiroq yo'q.